Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana bugun biz sizlar bilan 61-chi darsimizning 4-chi qismi, ya'ni so'nggi qismi deb ko'rishtiribmiz. Demak, bu yerda 31-chi misolga kelganmiz. Bu yerda aytilyaptiki, tengsizlikning butun sonlardan iborat eng katta va eng kichik yechimlari ko'paytmasini toping deyilyapti ekan. Hop. Endi mana buni yechadigan bo'lsak, yozishimiz mumkin x kvadrat hop 3 ning x-inchisi minus mana buni yozishim mumkin 3 x ko'paygan, ya'ni 3 ning kvadrati. Nima bu kichik yoki teng 0? Hop, qasdan tashqariga 3 ning x-inchisini chiqarib borayin. Qasning ichida qolyapti x kvadrat minus 9 deyishim mumkin. Va mana buni nima deyman? Kichik yoki teng 0. Hop, hozir kichik yoki teng 0. Endi mana bu 3 ning x-inchisi nima son bu? 0 dan katta son. Demak, mana bu shartga ko'ra, mana bu 0 dan katta bo'lsa, biz faqatgina mana buni nima deb qo'yishimiz mumkin? X kvadrat minus 9 ni kichik yoki teng 0 deb ishlasak yetarli. Endi mana buni 0 dan katta ekanligining sababi, xo'p, misol musbat sonning har qanday darajasi nima? Musbatligini saqlab qoladi. U xoh toq bo'lsin, xoh juft bo'lsin, xoh manfiy bo'lsin va hokazo. Demak, mana bu 0 ga tenglasam x teng plus hamda minus 3 ga teng bo'ladi. Xo'p, bu teng bo'ldi. Endi uni uchun oraliq olamiz. Xo'p, 3 u minus 3 oraliq. Xo'p, 3 dan kattaroq son 4 bersam, 4 ning kvadrati 16. Demak, musbat 0 bersam manfiy, minus 4 bersam ham musbat. Shartga ko'ra manfiy oraliq yechim, ya'ni minus 3 dan 3 gacha. Endi shu yerda eng katta va eng kichik sonlarni ko'paytmasini so'ralgandi. 3 ko'paygan 3 bu nechiga teng? Minus 9 ga teng do'stlar. Minus 9 degan javob esa mana C javobda keltirilgan. Hop, 32-chi misolimiz. Tengsizlikning butun sonlardan iborat yechimlari nechta? Hop, endi yozishim mumkin buni ham. X kvadrat ko'paygan 3 ning x-inchisi minus 3 ning x-inchisi ko'paygan 3 kichik yoki teng 0. Qasdan tashqariga 3 ning x-inchisini chiqarib yuborsam, qasning ichida qolyapti x kvadrat minus 3 nima kichik yoki teng 0. Bu yerda ham nima 3 ning x-inchisi 0 dan katta son. Demak, biz mana bu x kvadrat minus 3 ni kichik yoki teng 0 deb ishlasak bo'ldi ekan. Demak, mana buni ishlaydigan bo'lsak, bu yerda x teng nimaga? Plus hamda minus izdosida 3 ga. Xo'p, bu izdos 3 ga chiqdimi? Endi u uchun oraliq olamiz. Izdosida 3 u minus izdosida 3. Xo'p, endi 3 dan kattaroq son, misol 2 bersam, izdos 3 dan kattaroq son. Kvadrat 4, demak musbat ekan. 0 bersam manfiy, minus 10 bersam ham musbat. Endi shartga ko'ra mana shu oraliq yechim manfiy oraliq. Endi bu oraliq yechim bo'lsa, nima deyilgan? Tengsizlikning butun sonlardan iborat yechimlari nechta degan. Mana bu minus izdosida 3, izdosida 3. Bu bir butun, birdan ozgina kattaroq son. Demak, minus 1 qayerda ekan? Mana bu yerda minus 1 bor ekan, 0 bor ekan, 1 ham bor ekan, to'g'rimi? Demak, nechta ekan mana orasida? 3 ta butun son bor ekan. 3 ta degan javob esa mana D javobda keltirilgan aziz do'stlar. 33-chi misolda tengsizlikni qanoatlantiruvchi eng kichik butun sonni toping deyilyapti ekan. Xo'p, mana bu 1 taqsim 8 nima degani? 3 ning 2 ning minus 3-chi darajasi degani ko'paytirilgan. 2 ning 4x minus 2-chisi katta. Mana bu izdosida 2 degani 1 taqsim 2-chi darajasi degani. Demak, 2 ning 10 taqsim 2-chi darajasi deb yozib olsak ham bo'laverar ekan. Endi mana bu minus 2, mana minus 2, minus 2, minus 3 darajalar qo'shiladi bilasizlar. Demak, 2 ning 4 x-inchisi minus 5 ga teng. Va bu katta 2 ning nimasidan? 5-chi darajasidan bo'lib qoladi. Ikkilarni tashlab yuborsam, 4 x minus 5 nima bo'lib qoladi? Katta 5 dan. Bu yerdan 4 x 5 uyoqqa o'tsa, qo'shilsa 10 bo'lib qoladi. Xo'p, endi 4 ga bo'lib yuborsam x nechiga katta? 2,5 dan bo'lib qoladi. Xo'p, katta 2,5 dan. Mana shu kelib chiqdimi? Endi buni oraliqqa qo'ysam. Mana bu yerda 2,5 bor.
2 yarımdan katta sonlar ekan. Endi shartga ko'ra tengsizlikni qanoatlantiruvchi eng kichik butun sonni toping. Eng kichik butun son mana bu yerda 3 bor. Demak, ana shu eng kichik butun sonimiz bo'ladi, chunki cheksizlikka qarab ketyapmiz. Demak, C degan javob bo'lar ekan do'stlar. Xo'p, demak 34-misolimiz funksiyani aniqlanish sohasini toping. Funksiyaning aniqlanish sohasiga ko'ra x ni qabul qiluvchi sonlar, demak mana bu nima deb qo'yishim kerak? Katta yoki teng 0, ya'ni 3 ning eksensi minus 4 ning eksensi izdoshda ekan, shuning uchun katta yoki teng 0 degan shart qo'yaman. Unga ko'ra 3 ning eksensi katta yoki teng ekan 4 ning eksensidan. Bu qachon 3 ning eksensi 4 ning eksensidan katta bo'ladi? Katta yoki teng? Eng kichik holatda qachon teng bo'ladi? 0 da, to'g'rimi? Har qanday son 0 ning darajasi 1 ga teng, 3 ning ham 1 ning 0 ning darajasi 1 ga teng. 4 ning ham 0 ning darajasi 1 ga teng. Ana shunda tenglik mana bu tenglik shartini bajaradi, bu birinchisi. Endi bu qachon katta bo'ladi? Keyingi etapda. Minus cheksizlikda katta bo'ladi. Minus cheksizlikda. Minus cheksizlikda. Ya'ni nima uchun minus cheksizlikda? Chunki minus son bersak darajasiga darajaning xossasiga ko'ra, darajaning xossasiga ko'ra nima bo'ladi u? O'rni almashadi. Ya'ni misol uchun tekshiruv natijasida tekshirish uchun 1-1 berib ko'ring x ning o'rniga. 3 ning -1-si katta yoki teng 4 ning -1-sidan. Bu nima degani? 1/3 ning katta yoki teng 1/4 dan. Bu kattami? Albatta katta, chunki asosga tushdimi mahrajiga. Mahrajiga tushgandan keyin mahraj qancha kichik bo'lsa, natija shuncha katta bo'ladi. Demak, 1 ni 3 ga bo'lgan sonimiz 1 ni 4 ga bo'lgan sonimizdan katta albatta. Shuning uchun har doim darajasi minus bo'lsa, mana shu shart bajaradi. Demak, 0 dan minus cheksizlikkacha bo'lgan degan javob bo'ladi do'stlar bu yerda. Bu esa mana A javobda keltirilgan. Xo'p, demak, 35-misolimiz. Bu yerda tengsizlik neching deyilyapti? Mana bu yozishim mumkin 3 ning 3 x-si deb ko'paygan 3 ning minus 2-si. Bu nima degani? 3 ning kvadrati mahrajda, ya'ni 9. Xo'p, plus mana bu 3 ning x-si 3 ning x-si kechirasizlar hozir. 3 ning darajasida 3 x-si ekan-a. Hozir 3 ning 3-chi darajali x darajasi ko'paygan 3 deb yozib olsam bo'ladi. Minus 3 ning x-si 3 x-si. Xo'p, kichik 57 dan. Endi qasni tashqariga 3 ning 3 x-sini qas tashqariga chiqarib yuborsam, 3 ning 3 x-chi darajasini shunda qolyapti. Mana bu yerda 1/9. Mana bu yerda qoladi 3 minus 1. 3 dan 1 ketsa, plus 2 bo'lib qoladi. 2 kichik 57 dan. Bu yerga maraj bersam, mana bunga 9 tegadi. 9 ga 2 18, 1 ni qo'ysam 19/9 ko'paygan 3 ning 3-chi x-chi darajasi. Xo'p, bu kichik 57 dan. Endi mana buni 19 ga bo'lib yuborsam bo'ladimi 57 ni? Necha bo'ladi? 3 chiqadi do'stlar. Mahrajdagi 9 ni men necha deb yozib olsam bo'ladi? 3 ning 2-chi darajasi. Xo'p, 3 ning 3 x-sidan suratga chiqqanda 3 ning 2-chi darajasi minus bo'lib chiqadi, minus 2-chi daraja va darajadan ayriladi, ya'ni minus 2-chi darajasini, kichik 3 ni 1-chi darajasi. Tashlab yuborsam 3 ni 3 x minus 2 kichik 1 dan. Bu yerda 3 x kichik 3 dan bo'lib qoladi, x kichik 1 dan degan javob bo'lar ekan do'stlar. Bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, C javobda keltirilgan ekan. Xo'p, demak, 36-misolimiz. Buni yozishim mumkin mana buni. 3 ning x-si va 3 ning kvadrati. 3 ning kvadrati necha? 36 plus 3 ning x-si va ko'paygan 3 ning kubi, ya'ni 27. Kechirasizlar, mana bu 3 ning kvadrati hech qachon 36 bo'lmaydi-ku. Mana shu yerda xatolik ketdi. Hayol bilan aytib bordim uni. Xo'p, hozir endi 3 ning kvadrati 9 ga teng, 9. Demak, kichik yoki teng 972 dan. Xo'p, endi 3 ning x-sini qaysi tashqariga chiqartirib hisoblasak ham bo'ladi yoki shundayligicha hisoblasak ham bo'ladi. Ya'ni 27 ga 9 ni qo'ysak necha bo'ladi? Xo'p, 27 ga 9 ni qo'ysak
endi haqiqiysiga 36 bo'ladi. Demak, 36 ko'paygan 3 ning x-inchisi kichik yoki teng 972 dan. Endi 972 ni 3 ga bo'lib yuborsam 36 ga bo'lib yuborsak bo'ladimi? Bo'ladi albatta. Nechta bo'ladi? 972 ni 36 ga bo'lsak, hop. 27 ga teng son chiqarkan, 27 ekan, ya'ni. Hop, 27 bo'lsa 3 ning x-inchisi kichik yoki teng 27 nechta? 3 ning kubi, 3 ning 3-inchisi. 3 larni tashlab borsam x kichik yoki teng 3 dan degan javob bo'ladi. Endi shartga ko'ra nima deyilgan? Tengsizlikning natural sonlardan iborat yechimlari yig'indisini toping. Ya'ni natural yechimlar nechalar bor? Mana 3 dan minus 8 ga qarab harakatlanganda. 3 bor, 2 bor, 1 bor, to'g'rimi? Mana shularni yig'indisini topishimiz kerak ekan endi. Qo'shsak buni 6 ga teng do'stlar. Hop, 6 degan javob esa qaysi javobda? Mana C javobda keltirilgan aziz do'stlar. 37-chi misolimizda ham aytilyapti. Tengsizlikning butun sonlardan iborat yechimlaridan eng kattasini toping deyilyapti. Mana bu katangens pi taqsim 6 degani, katangens 30 gradus degani. Katangens 30 gradusda ildiz ostida 3 ga teng. Demak, yozaman ildiz ostida 3 ni. Hop. 4 x minus 12 s kichik yoki teng. Hop, mana buni yozishim mumkin 3 ning minus 1-chi darajasi deganda ko'paytirilgan x kvadrat minus x deb yozib olsak bo'ladi. Hop, ildiz ostida 3 ni esa 3 ning 1 taqsim 2-chi darajasi, ya'ni 4 x minus 12 taqsim 2 bo'lib qoladi. Kichik yoki teng, ya'ni 3 ning mana bu ko'paytirib borsam minus x kvadrat plus x sinusiga. Endi bu yerda 3 larni tashlab yuborsam bo'laveradi. Va mana buni 2 ga bo'lib yuborsam ikkalasini 2 x minus 6 kichik yoki teng minus x kvadrat plus x bo'lib qoladi. Tengi mana bu minus bo'lgani uchun tenglikni bu yoqqa olib o'tsam x kvadrat, mana bu x ham bu yoqqa o'tsa minus x bo'lib o'tadi, 2x dan minus x ketsa plus x qoladi va minus 6 kichik yoki teng 0. Endi buni diskriminantga qo'ysam ildiz ostida 1 ning kvadrati 1 plus 6 kar 4 24, qo'shsam 25, ildizdan 5 chiqadi do'stlar, plus hamda minus. Demak shunda x 1 teng bo'ladi minus 1 plus 5 taqsim 2. Va bu nechiga teng? 5 dan 1 ketsa 4, 2 ga bo'lsam 2. Demak x 1imiz 2 ga teng ekan, endi x 2imiz minus 1 u minus 5 taqsim 2. Hop, minus 6 ga teng, 2 ga bo'lsam minus 3 ga teng. Endi oraliqqa qo'yaman 2 u minus 3 oraliq. Hop, misol 3 bersam mana bunga 3 bersam musbat ekan, 0 bersam minus 6 bo'ladi, manfiy, minus 10 bersam ham musbat. Endi qaysi oraliq yechim bo'lyapti? Minus 3 dan 2 gacha degan oraliq yechim bo'lyapti. Endi shartga ko'ra iborat yechimlaridan deyapti, eng kattasini toping. Eng katta son necha bu yerda yechimimizdan? 2. Demak javob 2 ekan do'stlar. Bu esa mana A javobda keltirilgan aziz do'stlar. 38-chi misolimizda ham tengsizlik nechin deyilyapti. Hop, bu yerda mana bu 2 ko'paygan 7 ning x-inchisi ekan. Taqsim 7 ning 2 x minus 1 ekan, qarab turinglar. Katta yoki teng ekan. Mana bundan endi bu yerda mana bunga bir xil qilish uchun umumiy mahraj bersam bo'ldi. Bunga buni, bunga buni ko'paytirsam mahraji mana bu holatga keladi, ya'ni mana bu holatga. Hop, demak buni bunga ko'paytirsam 7 ning x-inchisi qarshisida 7 ning x-inchisi plus 1 hamda hop minus qarshisida 7 ning x-inchisi minus 1 taqsim nima bo'lib qoladi endi? 7 ning 2 x-inchisi minus 1 holatga kelib qoladi mahraji, ya'ni xuddi a kvadrat minus b kvadrat formulasini 2 ga bo'lgandek, xuddi a minus b, a plus b, xuddi ana shuni bitta holatga keltirilganda yozildi endi bu yerda. Endi mana buni tenglikning u yoqqa olib o'taman. Olib o'tsam 2 ko'paygan 7 ning x-inchisi
minus bu bitadi. Maraj bir xil bo'lganligi uchun bitta maraj yozaveraman. 7 ning 2x-chisi minus 1. Xo'p, mana bu minus har ikkisiga ham ta'sir qiladi. Bunga ham, bunga ham. Qalslarning, demak, 7 ning 2x-chisi xo'p, minus 7 ning x-chisi. Mana bu minus nesa plus qilib boradi. Plus 7 ning x-chisi va minus 1. Endi mana shu narsa katta yoki teng 0 bo'lib qoldi. Xo'p, 7 ning x-chisi bilan mana 7 ning x-chisi ayrilib ketdi. Xo'p, bu yerda bo'lyapti. Minus 7 ning 2x-chisi hamda plus 2 ko'paygan 7 ning x-chisi minus 1 taqsim 7 ning 2x-chisi minus 1 katta yoki teng 0. Endi mana bu minus 7 ning kvadratdan oldingi minus bo'lganligi uchun mana bu minus. O'sha minusni yo'qotish maqsadida uni ko'paytirib yuboraman. Barchasini minus 1 ga suratni. Shunda 7 ning 2x-chisi minus 2 ko'paygan deymanda 1 ko'paygan 7 ning x-chisi deb yozaman. Plus 1 bo'ladi. Xo'p, taqsim 7 ning 2x-chisi minus 1. Endi kichik yoki teng 0 bo'lib qoldi. Endi do'stlar, mana bu nimaga tushib qoldi? Kvadratga tushib qoldi, yozaman uni. 7 ning x-chisi minus 1 ning kvadrati ekan u. Demak, kvadrati taqsim 7 ning 2x-chisi minus 1. Va bu kichik yoki teng 0. Endi mana bu surat nima bu? Katta yoki teng 0 narsa. Chunki uning kvadrati bor. Minimal holatda 0 ga teng bo'lishi mumkin, maksimal kattarib ketaveradigan qiymat bu. Demak, bizda shartimizga ko'ra nima edi? Kichik yoki teng 0 bo'lishi kerak. Kichik yoki teng 0 bo'lishi uchun nima bo'lishi kerak? Mahrajning o'zigina 7 ning 2x-chisi minus 1 kichik yoki teng 0 emas. Kichik 0 bo'lishi kerak. Sabab mahraj 0 ga teng bo'lib qolmasligi kerak. Shuning uchun qat'iy tengsizlikda kichik 0 deb ishlaymiz mahrajni. Demak, 7 ning 2x-chisi kichik 1 dan edi. Uni esa 7 ning 0-chisi deb yozib olaman. Demak, 7 dan tashlab borsam x kichik 0 dan degan javob bo'ladi. Bu esa minus cheksizligi 0 degan oraliq bo'ladi do'stlar. Bunday javob esa mana ko'rib turibmizki, B javobda keltirilgan aziz do'stlar. Xo'p, demak 39-misolimizda mana bular berilgan ekanda, mana buni topishimiz kerak ekan, to'g'rimi? Xo'p, endi biz mana bundan foydalanamiz. Qaranglar, 28 ning x-chisi 28 ning x qiymati kichik ekan 17 ning x idan. Bu qachon kichik bo'lishi mumkin? 17 darajasidan 18, 28 darajasi. Qachonki x sonimiz 0 dan kichik, bu qiymatlarni qabul qilgandagina. Chunki misol uchun x ning o'rniga minus 1 bersam, 28 ning minus 1 darajasi 1 taqsim 28 ga teng, to'g'rimi? Bu kichik 1 taqsim 17 dan, to'g'rimi? Albatta to'g'ri, chunki surat bir xil, mahraj esa katta. Mahraj katta bo'lsa, qiymat kamayib boradi. Demak, mana shundan foydalanib, biz bu yerda bilib oldik, x manfiy son ekan. Xo'p, endi x manfiy sonligidan foydalanib, endi tepadagidan foydalanib, biz topishimiz kerak edi. Mana buni topamiz endi. Endi ana shu yerda har ikkala tomonni kvadratga oshirib boraman. Shu tepada qisqa qiymatni. Xo'p, 5 ning x-chisi kvadratga oshirib borsam 2x-chisi bo'lib qoladi va plus 2 ko'paygan 5 ning x-chisi ko'paygan 1 taqsim 5 ning x-chisi, ya'ni 5 ning minus x-chisi degani va plus 5 ning nimasi bo'ladi? Minus 2 x-chisi va bu teng 13 ning kvadrati 169 ga teng. Endi x 5 ning x-chisi bilan 5 ning x-chisi qisqarib ketdi. Shunda qolyapti. Mana bu ikkovsini yonma-yon yozib olsam 5 ning 2x-chisi plus 5 ning minus 2x-chisi va plus 2 bo'lib qoldi. Bu teng 169 ga. Endi do'stlar, 5 ning 2x-chisi plus 5 ning minus 2x-chisi teng 169 dan 2 ketsa 167 ga teng. Xo'p, endi mana bu narsani foydalanaman men. Misol uchun a kvadrat minus plus b kvadratni yozishim mumkin edi men. A minus b ning kvadrati minus plus 2 a b degan formulaga qo'yib.
Demak, men ham shuni xuddi mana shu formulaga qo'yaman. Qo'ysam qanday holatga keladi? Xo'p, 5 ning x-inchisi minus 5 ning minus x-inchisining kvadrati plus 2 ko'paygan 5 ning x-inchisi ko'paygan 1 taqsim 5 ning x-inchisi va bu teng 167 ga. Endi 5 ning x-inchisi bilan 5 ning x-inchisi qisqarib ketdimi? 2 o'tib b yoqqa o'tadi, minus o'tadi, 167 dan 2 ketsa endi necha qoladi? 165 ga aylanib qoladi. Demak, 5 ning x-inchisi minus 5 ning minus x-inchisi ning kvadrati teng bo'ladi minus kechirasizlar 165 ga. Xo'p, endi bu 165 ga teng bo'ldimi? Musbat. 165 minus 165 emas. Xo'p, hozir 165 ga teng bo'ldi. Endi bundan ildiz chiqarishim kerak. Ildizda bilamizki 5 ning x-inchisi minus 5 ning minus x-inchisi teng bo'lishi mumkin. Plus hamda minus ildiz ostida 165 ga. Endi ildiz ostida plus minus 165 ga teng bo'lishi mumkin. Lekin shu yerda bir narsa borki, bir narsa bor. Endi x manfiy sonmi? Manfiy son. Endi mana buni o'zini olib qaraysak biz, mana buni o'zini olib qarasak 5 ning x-inchisi minus 5 ning minus x-inchisi. X ning o'rniga minus qiymat berib ko'rik shu yerda ham. Nima bo'lib qoladi? 1 taqsim 5 ga aylanib qoladi, minus 5 ga aylanib qoladi. To'g'rimi? Endi bu yerda bu musbat sonmi? Manfiy son albatta, kichik son 0 dan. Demak, mana bu ham 5 ning x-inchisi minus 5 ning minus x-inchisi ham qanaqa son bo'lishi kerak? Manfiy son bo'lishi kerak. Minus ildiz ostida 165 ga teng bo'lishi kerak edi. Lekin javoblardan minus qo'yilmagan. Yo, mana shu D javobining oldida minus qolib ketgan. Mana shu xato ketgan. Endi D javobni belgilangan ekan javobida biz ham D javobni belgilab qo'yamiz-ku, lekin mana bu yerda minus bo'lishi kerak edi, do'stlar. Xo'p, demak do'stlar, shu yerda darsni yakunlaymiz. Demak, kelgusi mavzuyimiz logaritmlar ekan. Logaritmlar mavzusida ko'rishguncha xayr, sog'omon bo'linglar.